Mahallaba ishlash tizimi. Mazkur tashabbus asosida joylarda hokimlik mutasaddilari, davlat idoralari va tashkilotlari vakillari hududlar kesimida ishchi guruhlarga bo'lingan holda uy-uy yurib, odamlarning turmush sharoitini o'rganyapti. Har bir oila muammosini hal etish choralarini ko'ryapti. Xususan Sirdaryo viloyatida ham barcha mahallaga bank xodimi, savdo-sanoat palatasi mutaxassislari biriktirilgan. Hududdagi imkoniyatlardan kelib chiqib, aholini tadbirkorlikka jalb qilish, doimiy daromad manbaini shakllantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Viloyatda uyma-uy yurib o'rganishlar natijasida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar 135 ming nafardan ortiqni tashkil etgan bo'lsa, shundan 30 672 nafari temir daftarga kiritilgan. Ulardan 7 ming nafardan ortiqrog'i kasb-hunarga o'rganish istagini bildirgan. Tadbirkorlikni boshlash uchun 17 434 nafar yoshlar kredit olish istagini bildirgan. Sektor rahbarlari tomonidan ajratilgan joylarda tijorat banklari, bandlik boshqarmasi bilan hamkorlikda mehnat bozorini o'rganib, hududlar uchun zarur mutaxassisliklar bo'yicha o'quv kurslarini boshlab yuborishdi. Bunda o'quvchilarga stipendiyalar, ustozlarga maosh belgilandi. Har bir tumanda kollejlar negizida kasbga tayyorlash kurslari tashkil etilmoqda. Seminarimizda yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar yoki ularni endilikda ish boshlashlari uchun qanchadan qanchagacha kredit beriladi, foizlari qaysi tartibda bo'ladi, imtiyozli davrlari qanaqa, yoki o'sha tadbirkorlikka o'qitmoqchi, o'rgatmoqchi bo'lgan yoshlar 1+1 loyihasi bo'yicha tadbirkorlarimizga qanaqa imkoniyatlar beriladi yoki soliq imtiyozlari tutilishi haqida ham tushunchalar berib o'tildi. Vazirlar Mahkamasi tomonidan ishlab chiqilgan vaqtinchalik nizom asosida har bir tuman va shahar kesimida tijorat banklari mas'ul etib biriktirildi. Bundan tashqari har bir mahallada bank xodimi va savdo-sanoat palatasi mutaxassislari mahalla raislari bilan yaqin hamkorlikda mahallaba ish olib boradi. Endilikda biror bir ish boshlamoqchi bo'lgan tadbirkor idorama-idora sarson bo'lib yurmaydi. Ishchi guruh xonadon-xonadon yurib, odamlarning nimaga qiziqishlari borligi, ish boshlash uchun qancha sarmoya talab etilishini, hududni qaysi yo'nalishga ixtisoslashtirsa bo'ladi. Ushbu masalalarni tizimli o'rganib chiqadi va aniq takliflar beradi. Bunda eng avvalo temir daftar, ayollar va yoshlar daftarida ro'yxatda bo'lgan fuqarolarga asosiy urg'u beriladi. Bu ishlarni yo'lga qo'yib olishda esa avvalo mahalla raislariga katta mas'uliyat yuklanadi. Yangi shahrda temir daftar, ayollar va yoshlar daftarini shakllantirishda 18 ta ishchi guruh ish olib bordi. Uyma-uy yurib, har bir oilaning imkoniyatlari o'rganib chiqildi. Mahallamizda 6000 dan oshiq aholi yashaydi. 1200 ta xonadon ro'yxatlar shakllantirilishda 1070 ta ayolimiz ro'yxati shakllantirildi. Ushbu ro'yxatdan 370 tasi muhtoj boyagi kredit olishga muhtoj ayollar shakllantirildi. Yangi yerliklarning biznes loyihalari uchun 50 milliard so'm imtiyozli kreditlar ajratilishi ko'zda tutilgan bo'lib, loyihalarning samarali ishlab ketishi uchun mahalla raislariga ham bilim va ko'nikma zarur. Shu maqsadda ular uchun Markaziy bank va tijorat banklari mutaxassislari ishtirokida o'quv seminarlari tashkil etilib, xonadonbay ishlashning samarali usullari bo'yicha mashg'ulotlar o'tkazilmoqda. Pedagogika kollejimizda o'quv kurslari tashkil etilgan. Mana shuning o'quv kurslarimizdan biri tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha hozirgi kunda 2 smenada 30 dan ortiq xotin-qizlarimiz o'quv kurslarida o'qib kelmoqda. O'quv kurslarida ular o'qish bilan birgalikda amal ishlarini ham amalga oshiradi. Bu bilan birgalikda ular o'sha mashinalar bilan, zamonaviy mashinalar bilan ishlash texnikasini ham o'rganib olmoqda. Keyinchalik o'quv kurslarini tugatgandan keyin xotin-qizlarimiz xohlasalar o'zlarini yakka tartibda tadbirkorlik bilan yo'lga qo'yishlari mumkin. Va shuning bilan shaharimizdagi tikuv fabrikalariga ham ishga joylashtiriladilar. Ana shunday uchrashuv Shirin shahrida ham bo'lib o'tdi. Mutaxassislardan iborat targetlash guruhi tuzilib, joylardagi muammolarni tizimli o'rganadi va yechim topish choralarini ko'radi. Bunda har bir mahallaning o'ziga xos ixtisoslashuvidan kelib chiqib, tadbirkorlik yo'nalishlari belgilab olinadi. Targetlash usulida tashkilotlar bilan hamkorlikda tadbirkorni qiynayotgan muammolar bartaraf etiladi. Oilaviy tadbirkorlik qilish, qanday hollarda yoshlar daftardagi, ayollarda daftardagi fuqarolarga kredit ajratish bo'yicha juda yaxshi amaliy yo'riqnomalar o'tkazishdi. Bundan biz mamnunmiz. Endi biz mahalla raislari mana shu bular
ko'rsatib o'tgan amaliy yo'riqlama bo'yicha fuqarolarga tushuntirishlar olib boramiz. Markaziy bank tomonidan tashkil etilayotgan mazkur o'quv seminarlari avvalo har bir mahallani daromad manbayiga aylantirish, odamlarda tadbirkorlik ko'nikmalarini rivojlantirish, provardida mahalliy byudjet tushumlarini ko'paytirish va shu orqali hududlarni obod qilishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir.